Yana o'zim. Yo'q, qarab. Ha, yotib. Ha, yotib oldi. Yotib oldi. Yotishga kerak emas. G'olib nima kelmadi? Tuxumlar pistoletman Endi man. Unda pan qilib sotyapti. Yangi non qilib. Bo'lmasa uni Ikkita o'ynagan narsa. Ramon Ikkitani non ushibdi. Qilar ekan. Kechib keladi. Ne'mat yo'qmi? Azam bular Jivzotda pistoleti shunday oldi. To'yga kelib Men paromon O'g'il bor. Jivzotda ishlaydi u. O'zim kelmadi. Kran haydaydi. Odam yo'q, kran haydaydi. Bashida bashni kran bor-ku. Kim haydab? Tepaga Yoshlardan ziyoda Lisensiya bor. Mashina kirasida boshlar. Yo'q, qarang. U kelmaydi. Ya, bir chat bo'ldi. Yo'q, shunday bolalar deydi, yo'q ishlamaydi deydi. Chiqaman, yugurib tushaman deydi, kelib qilaman, yana chiqaman deydi. Charchamayman deydi. Yana hozir yoshlar zindaga urib ketgan deydi. Ey, qoni endi olib ketsin bu nimasi. Qarang, Afzan, Kilka. sabr qilib, buni qiling.